як азиз телетомошабинлар. Экранларингиз каршисида яна мен ва балалар вакти кўрсатуви. Барча барчангизга алло кайфият тилаган ҳолда биз кўрсатувимизни бошладик. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Яхшимисиз? Ҳава. Яхши келдингизми? Ҳа. Исмингиз? Муниса. Мунисахон, катта бўлсангиз ким бўлмоқчисиз? Доктор. Доктор? Доктор нима иш қилади? Даволайди. Кимларни даволайди? Одамларни. Одамлар қана қилиб даволайди? Кушоп. Укол қилиб даволайди? Ҳа. Филни кўрганмисиз? Ha. Kanaka bo'ladi. Ko'rsatib bering qo'lingiz bilan. Kanaka hayvon bo'ladi? Katta. Katta bo'ladi? Ko'rsatib beringchi? Mana shunday. Shunaqa hayvon bo'ladi. Munisaxon, katta qiz bo'lib qolishni xohlaysizmi? Ha. Chiroyli qiz bo'lardingiz? Ha. Tasavvur qiling, uyingizda hech kim yo'q, ukangiz bilan qoldingiz. Ukangiz yig'layapti, nima qilasiz? Nima? Bilmaysizmi? Do'stlaringiz bormi? Ha. Urushib turasizmi? Yo'q. Umuman urushmaysizmi? Ha. Munisaxon, dengiz nima? Suv. Suv? Hava. Munisaxon, qo'lingizda shokolad bo'lsa, dugoningiz so'rab menga ber desa, berarmingiz? Ha. Qizg'inchiqmasmisiz? Yo'q. Umuman tanimaydigan katta qiz kelib sizni bitta urib ketsa nima qilasiz? Qo'yaman. Munisaxon, qaychi nima? Shunaqa qirqada. Qaychi ko'rganmisiz? Ha. Qaysi hayvonni yaxshi ko'rasiz? Mushuk. Mushukni yaxshi ko'rasiz. Qanaqa ovoz chiqaradi? Mushuk qanaqa ovoz chiqaradi? Miau. Nima deydi? Miau. Mushuk eng yaxshi ko'radigan hayvon nima? Nimanizdan quvlab yuradi? Sichqonni? Ha. Tom & Jerry'ni ko'rganmisiz? Ha. Multfilm ko'rasizmi? Ha. Qaysi multfilmni yaxshi ko'rasiz? Nomini bilmaysizmi? Munisaxon, menga bitta she'r aytib bering. Qo'shiq aytib bering, xo'p. Aman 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 hey. Aman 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 hey. Shubaladim yaman hey. Shubaladim yaman hey. Kimning qo'shig'i bu? Yıldız Apke'mi? Yıldız Apke'yizi kusuru mu? Munisaxon, sizge kanaka soğuğa berişlerini xoxlagan bulardiz? Samakatni. Samakat berişlerini xoxlardiz? Oyingiz yaxshi ko'rasiz mi? Ha. Kameraga qarab ayting. Apa, men sizni yaxshilayman. Sichqonni ko'rsangiz nima qilasiz? Qochaman. Qochasiz? Qo'rqasizmi sichqonni? Qaysi hayvondan qo'rqmaysiz? Qishdan. Fasllardan qaysini yaxshi ko'rasiz? Bahornimi, qishnimi, qaysi faslni yaxshi ko'rasiz? Bahorni. Bahorni yaxshi ko'rasizmi? Yomg'ir yoqadimi sizga? Ha. Yomg'ir yoqadi? Ha. Qaysi mevani yaxshi ko'rasiz? Banan. Bananni yaxshi ko'rasiz? Ha. Banan yeb turasizmi? Ha. Bitta bananni o'zini yeysizmi yoki yarimini? Yarmini, yarmini menga berasizmi? Ha. Opangiz bormi? Ha. Urushib turasizmi? Yo'q. Urushmaysizmi? Ismi nima? Muslima. Muslima necha yosh? 8. 8 yosh, ha? Maktabga boradimi? Ha. Siz ham maktabga borasizmi? Ha. Maktabga borgan kuningiz 2 olib kelsangiz nima qilasiz? Bilmaysa, svetoforni bilasizmi? Ha. Nima u? Qayerda turadi svetofor? Chetda. Yo'lda chetida turadi, ha? Qanaqa ranglari bor uni? Zolti, krasni. Zolti, krasni. Zelyonni. Zolni. Uchta rangi bo'ladi, ha? Ha. Munisaxon, mana sizga sovg'am bor. Mana sizga samokat, uyingizga ketsak-da haydab ketasiz, xo'p? Xo'p. Xo'p. Endi xayrlashib qo'ying. Xayr. Assalomu alaykum.
Смит, нема? Диарбек. Яхс келдиз ма? Диарбек, кетти болсайз ким болмоқчис? Футболчы. Футболчы? Неме иш кылат футболчы? Дарвоза, гол кирсади. Дарвоза? Нема у, көрсөтүп берейин. Көрсөтүп берейин дарвоза нема? Мисалы болады, теннис шикча болады. Шунчалык кичкина болады? Жок, каттарак. Катта болады? Тагида чызыгы болады. Диарбек, каракчылар кимлер? Каракчылар? Кайерлерде болушат каракчылар, билесин? Ха? Айтайынчы? Деңгизлерде? Деңгизлерде? Деңгиз неме? Су. Канага рең болады? Көк. Көк болады? Диарбек, достарыңыз бар ма? Ха? Урушып тұрасыз ма? Ха? Ким биринчи баштайды? Өзлери. Ула баштайды? Немеге? Диарбек, мушукни яхшы көрөсүз ма? Ха? Оны баласы нече? 10 туугады. 10 туугады? Биттекини 6-та. Жок. Мушугиңиз барбы? Ха. Диарбек, кайсы хайвандан коркасыз? Илондан. Илондан? Sizningcha qor yog'gani yaxshimi yoki yomg'ir? Qor. Qor. Banan yeyotganingizda qo'lingizdan maymun olib qo'ysa bananingizni nima qilasiz? Tasavvur qiling, hayvonot bog'iga keldingiz. Maymunga yaqinlashdingiz, ha? Qo'lingizdan bananingizni olib qo'ying. Ketib qolaman, yemay. Ketib qolasiz. Sizdan yoshi katta bo'lgan odam kelib, bitta ursa sizni. Nima qilasiz? Akamizni qilaman. Akangizni qilasiz. Ha. Diyorbek, tasavvur qiling, uyingizda yolg'iz qoldingiz. Onangiz ukangiz bilan birga tashlab ketdi. Ukangiz yig'layapti, nima qilasiz? Oyimga telefon qilaman. Kelmasach, telefonni ko'tarmasach. Telefonni ko'tarmasa? Yana bitta olaman. Yana bitta urasa? Diyorbek, cho'mish nima? Cho'mish? Oqa, so'rva pishirsa, shunda soladi. Nima pishirsa? So'rva. Qanaqa bo'ladi u so'rva? Suyuq ovqat. Suyuq bo'ladi. Oshni ham cho'mishda so'sa bo'ladimi? Yo'q. Diyorbek, paypoq nima? Paypoq bo'l. Kallamizga tiqib qo'yadi. Kiyadi. Paypoq boshingizga kiyadi degan narsa. Qayiq nima? Qayiq? Kemaga minsang, shunda suzasan. Kemaga minsang, qayiqda suzasan, ha? Diyorbek, pensiya haqida eshitganmisiz? Yo'q. Eshitmaganmisiz? Yo'q. Sizga sovg'a berishmoqchi bo'lsa, qanday sovg'a kutardingiz? Nima sovg'a qilishlarini xohlardingiz? Top. Top? Ha. Nega top? Futbol o'ynasam uchun. Qayerga bo'ladi u top? Tumaloq. Ko'rsatib bering. Mana shunda. Shuna ko'radi. Do'stlaringiz bormi? Ha. Eng yaxshi do'stingiz kim? Javohir. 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 Urushib turadigan eng yomon do'stingiz? Samir. Diyorbek, qaysi ovqatni yaxshi ko'rasiz? Palov. Palov, osh. Oshni yaxshi ko'rasiz. Eng yomon ko'radigan ovqatingiz? So'rva. Qo'shiq ayta olasizmi? Ha. Aytib beringchi. Olmaga qarang, olmaga qarang, yuzlariga qarang. Soxta qaldi-ya, soxta qaldi-ya. Ranglari tarang. Bu qo'shiqmi, bu she'rmi? Qo'shiq. Qo'shiq. Assalomu alaykum. Assalom. Yaxshimisiz? Ha. Yaxshi keldingizmi? Ha. Ismingiz? Kim? Yahyobek. Yahyobek, necha yoshsiz? 7. 7. Bog'chaga borasizmi? Bormaysizmi, maktabgacha? Maktabga bu yil borasiz. Xo'p. Yahyobek, do'stlaringiz bor? Nechta do'stingiz bor? 4. 4ta do'stingiz. Ismlari? Diyorbek, Hayotbek, Sardorbek, Atush. Eng yaxshi ko'radigan do'stingiz? Diyorbek. Yahyo, Diyorbek oldingizga kelib, endi sen bilan o'ynamayman, umuman sendan xafa bo'ldim desa nima qilasiz? Boshqa do'stlar bilan o'ynab yuraman. O'ynab yurasizmi? Qaysi mevani yaxshi ko'rasiz? Olma. Olmani? Yomon ko'radigan sabzavotingiz. Sabzavot bilasizmi nima? Qaysini yomon ko'rasiz? Kira.
karami. Kartoshka qanday daraxtda o'sadi? Kartoshka daraxtda. Kartoshka daraxtda o'sadi. Piyoz qayerda o'sadi? Yoxiya bu. Xoroz bir kunda nechta tuxum beradi? Xoroz. Xoroz tuxum bermaydi. Bilasan, tovuq nechta tuxum beradi? Bitta qo'chqordan bir kunda necha litr sut olsa bo'ladi? 1 litr sut olsa bo'ladi. Qo'shiq ayta olasizmi? Aytib beringchi. O'ynasin, o'ynasin, yigitlar rashk bo'lmasin. Kim qo'shig'i bu? Jahangir Otajonov. Boshqa qo'shiqlarni ham bilasizmi? Aytib bering. Qadusarmi, ustar. Qadusarmi, ustar. Qaddi ballandi. Nima degan qo'shiq bu? Qadusarmi, qaddi ballandi. Sherchi, sher ayta olasizmi? Aytib bering sher. Winter, winter, winter day, winter day, winter day. Santa, Santa, Santa Claus, come in my house. Qanday sher bu? Qaysi tilda aytilgan? Ingliz. Ingliz. Rus tilini bilasizmi? Bilmaysizmi? Ingliz tilini bilasizmi? Dengiz nima? Dengiz. Suv. Suv? Qanday rangda bo'ladi u? Ko'k. Svetoforchi? Qizil, sariq, va yashil. Svetoforni qora rangida qayerga yursa bo'ladi? Qayerga yursa bo'ladi svetoforda qora rang? Qora rangi yo'q bo'ladi. Svetoforda qora rang bo'lmaydi? Bo'ladi. Nega u bo'yalgan yerlar? Nima qilgan yerlarda? Bo'yalgan. Bo'yalgan joylarda qora rang bo'ladi. Diyorbek, zebra qanday hayvon? Zebra qora hayvon. Oq qora bo'ladi. Sariq bo'ladimi? Quyon qanday harakat qiladi? Sakrayveradi. Sakrayveradi. Ilonchi? Men bunday ko'rganman. Ilon ko'rganmisiz? Qo'rqasizmi ilonni? Ilonni nechta oyog'i bor? 4ta. Ilonni 4ta oyog'i bor. 2ta. 2 qo'li, 2 oyog'i. Oningizni yaxshi ko'rasizmi? Kameraga qarab ayting. Qapasni yaxshi ko'raman. Ha. Yahyo, ko'rsatuvimizga kelganingiz uchun kattakon rahmat. Xayr, sog' bo'ling. Xayr. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha. Yaxshi keldingizmi? Ha. Ismingiz? Madina. Madina bo'lmi? Necha yoshdasiz? 6. 6 bog'chaga borasizmi? Ha. Bog'chani ovqati mazalimi, uy nima? Bog'chani. O'rtoqlaringiz bormi? Ha. Urushib turasizmi? To'g'risini ayting. Taraq. Ozgina urushib turasiz. Kim birinchi boshlaydi? Nena ulani boshlaydi. Ula boshlaydi. Siz emas. Eng yaqin dugoningiz bormi? Ha. Bora. Madina bormi? Ummon nima? Dengiz, ummon, okean nima bular? Dengizmi? Suvda suv bo'ladi. Suvda nimalar bo'ladi? Baliq bo'ladi. Madina bo'lsa suvda ot bo'ladimi? Yo'q. Nega? U fermada bo'ladi. U ot fermada bo'ladi? Baliqchi? Baliq ham fermada? Qayerda bo'ladi? Delfinda bo'ladi. Suvda suzadi. Suvda suzadigan nimalar bo'ladi? Delfin, baliq. Baliq. Madina bonu, she'r ayta olasizmi? Ha. Aytib beringchi. Keldi bahor, keldi bahor. Biz bahorning elchisi. Bahor bizni boshlab keldi. Biz bahorning elchisi. Bahor haqida fasllardan qaysi faslni yaxshi ko'rasiz? Yozni. Yozni? Nimaga yozni? Yozda hozirda o'ynayman. Bahordachi? Bahordan. Oldingizdan kaltakesak chiqib qolsa nima qilasiz?
Keltek kasa. O öz yüreydi ko, yüreydi. Siz kaçmışsın mı, korkmuşsun mu? Kaçama. Madine bana, kurbağa ne mi? Kurbağa, ne bir yüreydi? Kanaka? Dört ayakı var. Kanaka var, çıkar adı. Madine bana, bir günde bitta koçkordan neçe litre süt alsa boladı? İki va? İki tane ya? Koçkor süt beredi mi? Yok. İki tane dedi. Madina bonu, bir günde bitta xoraz nechta tuxum qo'yadi? Bir günde mi? Hmm. 10 ta. Xoraz tuxum qo'ymaydi-ku. Madina bonu, mushukni o'zini yaxshi ko'rasizmi yoki bolasinimi? Bolasini. Bolasini yaxshi ko'rasizmi? Chaklimani. Qaysi hayvondan qo'rqasiz? Tulkidan. Tulkidan? Nega? Qo'rqinchli. Eng qo'rqinchli hayvon bu tulkimi? Yana-chi? Keyin ilondan qo'rqaman. Ilonda nechta oyog'i bor? Ilon oyog'i yo'q. Ilonda oyoq qo'ymaydimi? Yo'q. Ko'r o'zing. Qanaqa bo'ladi? Dumi bor. Dumi bor. Sizningcha dunyodagi eng chiroyli qiz kim? Ой, рахмат. Мадина бану, тезроқ катта қиз бўлиб қолишни хоҳлайсизми? Ҳа. Нега? Боқчада ишлайсан, роқатлаб ерасан. Мадина бану, нимага кичикни бола топаланчи бўлади? Билмайман. Билмайсизми? Сизда ҳам топаланчимисиз? Топалан кўрмайсизми? Оянгиз сизга соғға бермоқчи бўлса, қандай соғға кутган бўлардингиз? Машаны китчон чекана. Мадина бану, конгурок нима? Ма? Конгурок. Конгурок ма? Чалак. Каерда чалада конгурок? Мактаблада. Мактабларда. Чалада? Башка жойда конгурок чалада? Окшларда. А окшларда ям болада? Чалада. Мактабларда нима учшады? Инглизча учшады. Математика болады. Кега? Болды шыларыны білама, а? Факат шыларыны біләсімі? Шы, мәктәбді. Бақчыда яқшы көрілген ұстазлар ез бар ма? Ға? Құлайға салам еді. Шақла мұма, елдіз мұма ұстазлар яқшы көрәме. Айызем яқшы көрәсі ма? Ға. Айызем еді. Айызын яқшы көрәме. Дүне яқшы көрәсі? Ға. Адейсіз? Ва? Адасынан яқшы көрәмән. Мадина бану, мәні сізге сауған бар. Мәні, ай. Рахмәт. Енді мәнге көшіғге ойдан берәс. Хап. Көрсатуымызды суратке өлішті әкінден ердан берген үшін Шахсарай павильоныға өз мені дөрчілігімізді сұхар етамыз. Әгерді сізнің қан фарзандыңыз, бізнің көрсатуымызды іштірак етшіні қоқласаңыз, Unda quyidagi raqamlar bilan bog'laning. Sizlar bilan bolalar vaqt ko'rsatuvi bo'ldi. Ko'rishguncha salomat bo'ling.